Alloh taolo Odam va uning zurriyotlarini ilm bilan darajalarini baland qildi. Hatto otamiz Odam atoni maqomi farishtalardan ham yuksak bo'ldiki, bu ilm bilan edi. Demak, inson ikkita narsadan tashkil topganmiz. Jism va ruhdan iboratmiz. Ruhimizga oziqa, ruhimizga quvvat bu ma'rifat, ma'naviyat, ilmdir. Xalqni yana ham yaxshiliklarga hayotini to'ldiradigan bu ilmdir. Alloh tabaraka va taolo kalomida xabar berib aytadiki, astaizu billah, yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat. Alloh taolo sizlardan iymon keltirganlar va ilm ato etilgan zotlarni baland darajalarga ko'tarur deydi. Imom Buxoriy bo'lishligiga ustozlari Xorazmiy, Ulug'bek, Zamaxshariylarni ham shu kabi dunyolarga muallim bo'lishlariga sabab ustozlari. Bugun diyorimizni, go'zal vatanimizni bayrog'ini balandlarga ko'taradigan sportchilarimiz yoki ilm sohasidagi kishilarimizni ham bu darajaga ega bo'lishlikka sababchi ustozlaridir. Demak, mana shu kabi kishilarga ta'lim berib, kishilarni ongini yana ham keng qilib, jamiyatga ko'plab foydasi tegadigan ustozlarni Alloh tabaraka va taolo baland darajalarga ko'tarishligini xabarini bermoqda. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom muborak hadislarida aytadilarki, innalloha va malaikatahu va ahlas samawati val ardina hatta namlata fi hujriha va hatta al-huta la yusalluna ala muallimin nasil khayra. Albatta Alloh taolo uning farishtalari, yerlar va samodagi, osmondagi zotlar, hatto inidagi chumolilar va dengizdagi baliqlar insonlarga yaxshilikni ta'lim beruvchi muallimlarga salavotlar aytur, ya'ni istig'forlar aytur, haqlariga duoda bo'lur degan hadisni payg'ambar alayhisolatu vassalom aytdilar. Ushbu hadisdan ma'lum bo'ladiki, ustozlarning darajasi baland ekanligi, ustozlar shu darajada ko'plab yaxshiliklarga ega bo'lishlari. Imom Azam rahmatullohi alayh, buyuk zot, mazhab boshi aytadilarki, ustozimni hurmat qilib, ya'ni ustozim Hammodni hurmat qilib, ustozimni uyi tomonga oyog'imni uzatmadim. Vaholanki mening uyim bilan ustozimning uyining masofasi 7 ko'chadir deganlar. Va ustozim vafot etganlaridan so'ng doim ota-onamga qo'shib ustozimni haqqiga duo qildim. Va kim menga bir ta'lim bergan bo'lsa yoki biror bir narsani o'rgatgan bo'lsa ham u zotlarning haqqiga ham duoda bo'ldim. Robbimdan istig'for aytdim degan ekanlar. Qarangki, ulug'larimiz hammalari ustozlarni ehtirom qilardilar. Shu uchun ilmlari foydali bo'ldi. Bugun yoshlar ustozlarni hurmat qilishimiz, ularni hurmatini joyiga qo'yishimiz, ularga tik boqmasligimiz, chiroyli munosabatda bo'lishligimiz, bu biz har bir mo'min musulmonning vazifamiz bo'ladi, go'zal bir sifatimiz bo'ladi. Vaholanki xalqimiz ustoz ota kabi ulug'dir deydilar. Biz otalarimizni qanchalik ulug'lasak, ustozlarimizni ham ulug'laymiz. Jismimizga ota-onamiz sababdirlar. Jismimiz quvvatli bo'lishligiga ota-onamiz sababdirlar. Ammo ruhimiz quvvatli bo'lishligiga, ma'naviyatli, ma'rifatli bo'lishligiga ustozlarimizning hissasi beqiyosdir. Alloh tabaraka va taolo hammalarimiz ustozlarimizni ehtirom qilib, labbay deb, ularni ta'limlarini olib, xizmatlarini qilib, dunyo va oxirat saodatiga ega bo'lmoqlik baxtini hammalarimizga nasib aylasin. Shu fursatdan foydalanib, barcha ustozlarimizni Ustozlar kuni munosabati bilan tabriklaymiz. Hamma ustozlarimiz jami yaxshiliklarga ega bo'lsinlar. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.